Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtana inneke entel cevvadul kerim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حق سبحانه وتعالى إناية توفيق بلن أنا بغنجي نبتتغي صحبتمزن دوام اترش عرب استطرب مز موضوعlarımızın أول İslomiy tarix silsilasi asosida muqaddima o'laroq boshlagan edik. Bugun o'sha silsilaning ilk ko'rinishi, ilk muqaddimaga kirish mavzusi o'laroq Badul Xalq nomi bilan mashhur bo'lgan yaratilishning boshlanishi mavzusini o'rtaga olib, shu atrofda suhbatni davom ettirmoqchimiz. Zaten avvalgi suhbatda aytganimizdek, tarix mavzulari insonning ko'z qarashiga ko'ra turli burchakdan, turli nuqtai nazardan e'tibor qaratilganda turli xil xulosalar, turli xil natijalarga sabab bo'lgan yoki shu natijalarning samarasiga asos bo'lgan. Avvalgi suhbatda aytganimizdek, islomiy tarix, islom tushunchasidagi musulmon inson tarixga qanday ko'z bilan qarashligi to'g'risida muqaddimada bir ikki og'iz gaplarni gapirgan edik. Bugun o'sha islomiy tarix, musulmon shaxsiyat yaralishining qanday boshlanganligini o'ziga kelgan manbalar orqali, ya'ni oyati karimalar, hadisi sharif orqali kelgan manbalardan iymon ma'nosida, ma'lumot ma'nosida bilib olishligi yo'llarini o'rganamiz. Yer yuzida yoki insoniyat tarixida o'sha inson zoti yerga ko'nikma hosil qilgandan keyin yaralish to'g'risida yaratilgan borliqni paydo bo'lishi va u borliq qayoqqa qarab ketishligi to'g'risida bahs qilmagan millat, bahs qilmagan qavm bo'lmagan. Va bu bahslar natijasi o'laroq har kimda bahsning avvalgi nuqtasi qanday shakllangan bo'lsa undan chiqqan xulosalar shunga yarasha xulosalar bo'lgan. Qadimdan yunon falsafalari, mana qadimgi o'sha faylasuflarning ham bahslarining orasida yaralish avval nima bo'lgan? Bu dunyo abadiymi yoki uni yaratuvchisi bormi degan mavzularga bois o'laroq masalalar talashilgan, tortishilgan, gaplashilgan, kitoblarga yozilgan va bu bahslarning intihosi ko'rinmagan o'sha davrni o'zida ham. Hali aytganimizdek, tarixga har kim o'zini falsafasi bilan, o'zining o'zidagi bor nuqtai nazar bilan nazar solgan. Shu joyda bir ko'p olimlarning, ya'ni bu bunga o'xshagan bahslarga kirib, shu bahslarni ichiga tushunmovchiliklar sifatida mavzularni o'rtaga otish mavzusida chalkashliklarni ulamolar ko'p holatlarda kuzatishgan va bu chalkashliklarni yechish uchun o'sha chalkashliklar nimadan iborat ekanliklarini aytishgan. Misol uchun deylik, inson o'zi ichida bo'lib turgan koinotning avvali qatta ekanligini moddiy ya'ni bugungi kunni ilmiy atamasini aytganda fizika asosida yoki biologiya asosida yetib borish imkoniyatiga ega emas. Albatta ilmiy modda to'g'risidagi fikr yuritgan barcha ilmiy manbalarning barchasi o'zidagi bor sanoq sistemasiga ko'ra yoki bor makondagi sabab sistemasiga ko'ra dunyoning borligini, qatta paydo bo'lganligini taxmin qila oladi. Aniq ilmiy ma'lumotga ega bo'lish imkoniyati yo'q. Hammasi gipoteza hisoblanadi. Ya'ni shunga o'xshagan farazlar bor, shunga o'xshagan tushunchalar bor degan gaplarga to'xtaydi.
Shunday ekan islom ilohiy ta'limot sifatida insoniyatga tushgan ekan, tarix to'g'risida, dunyoning boshlanishi to'g'risida albatta fikr yuritishi kerak edi. Va buni bu fikrni islom ta'limoti o'laroq ortaga qo'yildi, yuritildi va buni bahsi qilindi. Qur'oni Karim hadisi shariflardan olingan umumiy xulosaga ko'ra Bad'ul xalq mavzusi hadisi shariflarda alohida bob sifatida mavzu sifatida ajratilgan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam borliqni yaratilishi Bad'ul xalq to'g'risida bir qancha hadislar aytganlar. Faraz qiling, 1400 yil oldin dunyoning yaralishi to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka da yashagan, hech qanday sivilizatsiya, hech qanday bir fan texnikani asari bo'lmagan yerda dunyoning yaralishi to'g'risida shunday fikrlarni, shunday ma'lumotlarni aytganlar. Bugungi kunning moddiy texnologiyasi rivojlangan cho'qqiga yetgan davrda ham o'sha payg'ambar alayhissalom aytgan ma'lumotlarni inkor qila olmaydi. Xullas, o'zaro dahriylar bilan yoki dunyoni abadiyligini da'vo qilgan tasalsul deydi, tasalsulni da'vo qilgan odamlar bilan bahsga kirishlikni foydasi yo'q bu joyda. Biz musulmon sifatida o'zimizga yetib kelgan manbalarning sahih sanatlariga ko'ra dunyoning avval yaratilishlikda nimadan boshlanganligini bilishimiz kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan kelgan hadislarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ba'zi qabilalarga, masalan Yamandan kelgan yoki boshqa qabilalardan kelgan qavmlarga dunyoning boshlanishi qatdan ekan degan savollarga javoblar berganlar. Shu javoblarda Alloh subhanahu va taoloning o'zi borligi va Alloh hech narsani yaratmasdan turganda ham o'zi yaratuvchi zot ekanligi to'g'risini aytganlar. Alloh subhanahu va taoloning sifatlaridan biri avval. Avval degani u bu yaratilgan narsalarning avvalida u Alloh taolo bor degani. Va oxir, bu yaratilgan narsalar hammasi yo'q bo'lib ketganda ham oxirida Alloh taolo mavjud holda qoladi. Alloh subhanahu va taologa bir sifat qaytadan yoki qo'shilmaydi. Alloh subhanahu va taoloda sifat zoil bo'lmaydi, yo'qolmaydi. Ya'ni bu haq subhanahu va taolo to'g'risida faqat iymon keltirish bilangina biz haqiqatga erisha olamiz. Alloh subhanahu va taolo bir modda emaski, u jism emaski, bir o'rganadigan molekulalardan tashkil topgan bir zot emaski, uni o'rganib topsak biz faqat bu mavzularda o'zimizdagi bor imkoniyat doirasidan u zotning borligini falsafiy nuqtai nazardan topamiz. Bu joyda fizikani aralashtirib, biologiyani aralashtirib, biologiyaga falsafani, falsafaga biologiyani aralashtirish orqali chalkashliklarga tushadi ko'pincha dahriylar. Biz nima deymiz? Alloh subhanahu taolo avval edi va Alloh subhanahu taolo oxirdir. Huval avvalu val oxiru deb oyat karimada Alloh taolo o'zini sifatlagan. U zot avvaldir va oxirdir. Keyin Alloh subhanahu taolo birinchi nimani yaratdi? Birinchi dalillarning hammasini xulosasini olib ko'rsangiz, Alloh subhanahu taolo eng avval suvni yaratdi. Bu birinchi marhala, birinchi bosqich. Chunki barcha mahluqotlarning kelib chiqishi suvdandir. Mana bu hadislarda faraz qiling, e'tibor qiling. 1400 yil oldindagi umuman fan texnika taraqqiyotdan asar bo'lmagan joyda Alloh subhanahu va taolodan deb gapirayotgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam butun mavjudotning suvdan yaralganligini aytibdilar. Hozirgi texnologiya borliqning avvali suv ekanligini inkor qila olmaydi. Mana mantiqan qarash yo'lda tursin, moddani biologik jihatdan yoki fiziologik jihatdan moddalarning borlig'ini avvalini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam suvdan deyaptilar. Va Qur'oni Karimda ham Alloh subhanahu taolo har bir narsaning aslini, avvalini suvdan qildik deb aytibdi. Ikkinchi marhala rih va havo. Suvdan keyin, misol uchun, shamol va havoni yaratdi. Keyin buxor. Buxor ya'ni bu bulutga o'xshagan yoki g'omam, shu bulutga o'xshagan narsalar, tutun bulutga o'xshagan narsalar. Ana undan keyin arsh va kursini yaratdi. Arsh va kursini suv ustida yaratdi. Mavzuimiz tarixiy.
tarix bo'lgandan keyin shu yaratilishning ilk tarixini, tavqitini, nimadan boshlanganligini bilishimiz kerak. Xalaqal arsha wal kursi ala zalikal ma. Osha suvni ustida arsh bilan kursini yaratdi. Keyin Alloh subhanahu va taolo osha arshni ko'tarib turadigan 4 ta farishtani va Jibril alayhissalomni yaratdi farishtalardan. Undan keyin qalamni yaratdi va undan keyin lavhul mahfuzni yaratdi. Qalam borliqdagi barcha bo'ladigan narsalarning sifatini yozishlik vazifasini zimmasiga olgan qalam, lavhul mahfuz o'sha qadarning yozilishi lavhasi. Buni yaratdi. Keyin zaif qavullar, zaif rivoyatlarga ko'ra Ka'baning arkonlarini arshga, arshgacha bo'lgan Ka'ba ustunlari faraz qilingan hadislar bor, zaif bular. Bularning zaifligi uchun bular tasdiqlanmasa zarar bo'lmaydigan narsalardan buni yaratdi deyilgan. Ana undan keyin Alloh subhanahu va taolo tutunni yaratib, tutundan keyin osmon va yerlarni yaratdi. Osmon va yerlarning yaratishi to'g'risida Qur'oni Karimda bir nechta oyatlar bor. O'sha oyatlarning ba'zida Alloh subhanahu va taolo aytganki, "Val ardo ba'da zalika dahaha" degan. Ya'ni osmonlarni yaratib, ularning tadbirini qilgandan keyin "Val ardo" keyin yerni yaratdi. Ba'da zalika o'sha osmonlarni yaratib, ularning tadbirini qilgandan keyin yerni yaratdi. Ba'da zalika dahaha va yerni dahaha qildi. Dahaha kalimasi dahun kalimasi arablarda ellips shaklini nisbatan ishlatiladi. Ya'ni tuxum shaklini ifoda qiladi. Dahun, dahvatun degan gaplar hozirgi kunda ham Misrda eski Misr tilida, ya'ni arablarni mustarab bo'lgan, arablashganlarni saqlanib qolgan lug'atlarida dahvatun deb tuyaqushning tuxumiga aytiladi. 1400 yil oldin Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo aytayapti deb payg'ambar alayhissalom yerni tuxum shaklida yaratdi deyaptilar. Bugungi texnologiya, bugungi kunlarda Marsga chiqib, Oyga chiqib odamlar Marsga yoki Oyga sun'iy yo'ldoshlarni uchirib, yerning asl shaklini, suratini olib ko'rib, mana yer yumaloq ekan yoki yer ellips shaklida ekan degan gapni ko'zlari bilan ko'rgandan keyin payg'ambar alayhissalomning 1400 yil oldin aytgan va Qur'oni Karim bashorat bergan gapni tasdiqlashyapti xolos. Shu o'rinda bir narsani aytish kerak. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning oyati bo'lib, u Allohdan nozil bo'lgan. Payg'ambar alayhissalomni ham hattoki daxllari yo'q. Hech bir narsa qo'sha olmaydilar, hech bir narsa olib tasha olmaydilar. Qur'oni Karim insoniyatning mantiqiy aqliga muvofiq bo'lgan barcha narsani gapirish bilandan tashqari va inson aqli ko'tara olmaydigan gaplarni ham gapiradi. Ya'ni inson aqliga sig'maydigan gaplarni gapira oladi. Ya'ni insonning aqliga ko'ra ziddiyat gaplarni gapirmaydi. Ya'ni masalan deylik, men sodda qilib aytganda 2 ga 2 ni qo'shsa 6 bo'ladi demaydi Qur'on hech qachon. 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi deydi. Buni aql ko'taradi va buni qo'shsangiz haqiqatda 2 ga 2 4 bo'ladi. Lekin shunaqangi formulalarni aytadiki Qur'oni Karim. Buni bugungi insoniyat tushunmasa, kelajak avlod borganda albatta buni tushunib yetadi. Mana shulardan bittasi val arda ba'da zalika dahaha va yerni yaratdi, o'sha osmonlarni yaratgandan keyin va yerni tuxum ellips shaklida qildi. Dahaha tuya qushning tuxumiga o'xshatib qildi degan oyat. O'sha paytda kim tushungan yerni, yer haqidagi tushunchalarning o'sha paytdagi ahvolini ko'rsangiz, odamlar har turli gapni gapirgan. Ba'zan o'zimiz ijtimoiy tarmoqlarda bo'lgan bahslarda o'sha dahriy moddiyunchi bo'lgan odamlar bilan bahslashganimizda ular o'sha Wikipedia degan ularning qo'shtirnoq ichidagi ilohiy manbalari bor. O'sha Wikipediada mana bunaqa degan, Qur'onda yerni tekislab qo'ydik, to'shab qo'ydik, beshik qilib qo'ydik degan, yerni musulmonlar yumaloq ekanligini bilmagan deb kimlarningdir
ularni aldaganiga laqqa tushib, o'rtada gapirib yurishdi. Va ularga biz qo'limizdan kelgancha, hozir men yo'lda ham ko'rib keldim, maqolalar yozgan ekanmiz yerni yumaloqligi to'g'risidagi ulamolar, musulmon ulamolarning ittifoqini. Mana oddiy bitta misol, tashrihul qonun degan Ibn Sinoning kitobi bor. Ya'ni inson a'zolarining har bittasini qonuniyatlarini yozgan kitobda. Quloq nima vazifa bajaradi, ko'z nima vazifa bajaradi, og'iz, tish, qo'l, inson a'zolarining barchasini tashriha, ya'ni o'sha nima ish bajarishligi to'g'risida kitobida yozgan. Shunda Ibn Sinoni bilamiz, necha asr bo'lib ketdi. Musulmon shaxsiyatlardan biri. Ibn Sino aytganki, ko'zni ta'riflayotganda, ko'z uzoqni ko'ra olmasligining sababi yerning yumaloq ekanligidadir degan. Ya'ni ko'zni qonuniyatini aytayapti-ku o'zining kitobida. Qanday u ko'z uzoqni nima uchun ko'ra olmaydi desa, uzoqni ko'ra olmasligining sababi yer yumaloq bo'lganligi uchun ko'ra olmaydi. Agar inson deydi, osmonga ko'tarilib balantroqqa tiqilsa, qancha ko'tarilgan sari shu uzoqni ko'ra oladigan bo'ladi deydi. Ko'zni qonuniyatlarini aytayotganda yerni yumaloqligini aytib ketgan. Kurratul ard, yer kurrasi degan jumla bizni musulmon millatini ichida lug'atga kirib ketgan. Yer kurra, kurra degan yumaloq degan. Topu kurra deydi arablar. Yer kurrasi. Kurratul ard kalimalari. Rozi ham aytgan, Rozi aytganki, Alloh taolo yerni degan shunday keng qilib qo'ydiki, qayerdan qarasang oxiri ko'rinmaydi deydi. Imom Roziylardan bu kishi shunaqa deydi. Ya'ni yerni shunaqangi katta qilib qo'ydiki, yerning xohlagan joyiga borib turib qarasangiz, yerni oxirini ko'ra olmaysiz. Nima uchun desa, chunki deydi, yer yumaloqligi uchun shunday deydi. Yerni oxiri ko'rilmaydi, yumaloq bo'lganligi uchun deydi. Imom Zahabiy ham Uluvda keltirgan Muxtasarul Uluv, Uluv muxtasari bor. Shu Uluvda aytganlar, yer yumaloqligida ummat ittifoq qilgan. U Imom Zahabiy aytaymi, nechinchi yilda o'tgan? 1200 nechinchi yillarda o'tgan? 1300-400 yillarda. Taxminan qancha bo'lyapti hozir? 700 atrofida bo'lyapti. O'sha davrdagi musulmonlar ittifoq qilyapti. Ibn Hazm Zohiriylardan, Ibn Hazm aytganlarki, yerning yumaloq ekanligi islom ummatida ittifoq qilingan narsalardandir degan. Yerning yumaloqligi ummat, musulmon ummatida ittifoq qilingan narsalardan. Buni ba'zi odamlar yer yumaloq demas desa, uning gapini hech kim bir tiyinga olmaydi degan. Ibn Hazm Zohiriylardan. Buni qalani ko'p keltirish mumkin. Ibn Zahabiyni ham, Zahabiyni men hali aytganimdek, bu kishi Ibn Taymiyaning shogirdi bo'ladilar. 200 dan oshiq kitob yozganlar, juda mashhur allomalardan. Islom tarixida voz kechilmaydigan allomalardan bu kishi. Shu kishi yerning yumaloqligini aytganda ta'riflab aytganlarki, yer xuddi bir tarvuz ichidagi tarvuzga o'xshaydi deganlar. Koinotni yumaloqligini ichida turgan yer shunaqa yumaloq degan ma'noni ta'riflagan. Va bunga minglab misollar keltirish mumkin. Mana qarang ajoyibligini, islom ta'limotida yerni yumaloq ekanligi ittifoq bo'lib turgan paytida Vizantiyaning o'sha rohiblar boshqaruvi qo'l ostida yashayotgan xalqlar yuvinishni bilishmasdi. Cho'milish nima desa bilishmasdi. O'sha davr shu Vizantiya salp yurishlari bilan musulmonlarni o'ldirgan odamlarni bir qanchalari o'sha paytlarida hech narsani bilmasdi. Hatto Andalusiyaga, mana Qurtubaga Koperniklar kelib, Roziylar bilan gaplashib, yerning yumaloqligi to'g'risidagi ilmiy haqiqatlarni bilib, o'zining davlatiga borib yer yumaloq deb aytganda, u rohiblar bu odamlarni o'ldirishgan. Ba'zilarini kitoblar bilan qo'yib yoqib yuborishgan tiriklay. Nimaga bu kofir bo'ldi deb ular? Rohiblar o'zlarini o'sha xristian diniga mansub olimlarini musulmonlardan dars olganligiga hasad qilib, buni aytmasdan sen kofir bo'lding deb o'ldirib yuborishgan. Yerni yumaloqligini aytgani uchun Yevropada qatl qilingan.
Ana o'sha davrda musulmonlar yerning yumaloq ekanligi ittifoq qilib turishdi. Mana islom tarixidagi moddiy tomondagi haqiqatlar. Yaqinda bizni ham sahifamizga bir kishi bizni tek qilib qo'yibdi. Nobel mukofoti sovrindorlaridan biri, o'sha yevropalik bir odam aytibdiki, Andalusiyada 30 dona kitob qoldi. O'sha 30 dona kitobni o'qib o'rganib, atomni parchaladik. Agar biz yoqib yuborgan millionlab kitoblar agar hozir bo'lganida edi, u sayyoradan bu sayyoraga sayr qilib yurgan bo'lardik degan. Deyapti u. Xuddi shu o'xshatishi, men oldinroq bir atir sohasida bir kishi o'shani dahriy odamlar bor. Sahifada ham yuradi. Bebashara dahriylar. Shular bilan bo'lgan bahslarda ham xuddi shunga o'xshagan gaplarni gapirganmiz. Ya'ni islom ummati atom parchalanishi to'g'risidagi sohalarda yerning mana eng birinchi globusni imom katta allomalardan Biruniy kashf qilganligi, Xorazmiyning bu sohada qilgan ishlarini sohalarini davom ettirish natijasi bo'lganda edi. Musulmonlar hozir oyga borib lola plantatsiyalarini yetishtirib, o'shatdan atir zavodlarini qurgan bo'lardi degan bir istiorani o'xshatishni aytganmiz. Shunga o'xshagan gap. Bu bor haqiqatlardan. Islom tarixi mana shunaqangi ilohiy ta'limotlardan o'sib chiqqan, manbasi toza buloq bo'lgan, haqiqiy loyqalanmagan asl manbadan kelgan. Shuning uchun ham biz musulmon sifatida yaralish to'g'risidagi bu gaplarga ma'lumot sifatida ham oz-oz xabardor bo'lib qo'ysak, inshaalloh zarar qilmaydi. Ana undan keyin yer, osmon va yerlar yaratilgandan keyin Alloh subhanahu taolo osmondagi mavjudotlar va yerdagi qurt qumursqa bo'lsin, dov daraxt bo'lsin, inson yashashiga sharoit sifatida bo'lgan hamma narsani Alloh taolo yerda yaratdi. Ana undan keyin odam alayhissalomni yaratdi va odamdan bizni onamiz momo havoni yaratdi. Mana yaralish biz odam alayhissalomga qandoq shaklda yaratilishni manhalasini qisqa-qisqa aytib o'tdik. Bularning barchasini orqasida oyat, hadislar bor. Sahih hadislar va mutawatir sanatdagi oyatlar bor, Qur'oni Karim oyatlari bor. O'rtadagi ba'zi narsalarning u yoq bu yoqqa o'tishligini zarari yo'q. Yaratilish mana shundoq. Bugungi kunning fizikasi buni inkor qila olmaydi. Yana hali aytganimdek, Qur'oni Karimning aytgan da'volarini boshqa mantiqiy ochiqlamasini boshqa mantiq qila olmaydi. Qur'on Karim shunaqangi ajoyib narsalarni gapirgan. Endi tasalsul degan narsa bor. Buni mantiqda kalom ilmini bilganlar yaxshi biladi. Tasalsul. Tasalsul degani silsila qilib dunyoning boshlanishi yo'q, doim shu silsila bo'lib abadiy degan da'voni qilish. Buni musulmonlar eng ilk bu da'voni botil qilgan musulmonlar, botil bu da'vo deganlar musulmon faylasuflar bo'lgan. Ibtolul tasalsul deydi. Inna Allohal avval kana vahdahu lam yakun shay'un g'ayrahu va la ma'ahu degan boblarni qo'yishib, ya'ni tasalsul botil narsadir. Tasalsul nima desa, silsila va zanjir degani. Tasalsul su zanjirni to'xtamasligi. Soddaroq aytayin, qiziqroq bir ta'bir bor. Tovuq oldin paydo bo'lganmi, tuxum oldin paydo bo'lganmi degan savol bor. Bu savolga javob bersangiz tasalsulga tushasiz. Tovuq oldin paydo bo'lgan desangiz, tovuq nimadan chiqqan deydi? Tuxumdan chiqqan. Tuxum oldin paydo bo'lgan ekan desangiz, tuxumni nima tuxumlagan? Tovuq tuxumlagan. Shu sal silsilaga tushib qolasiz. Mantiq ilmida bugungi kundagi hamma mantiqiylar tan oladiki, tasalsul botildir. Musulmonlar buni isbotlab maydonga qo'yib qo'yishgan. Keyin ateistlik, dahriylik, klassik dahriylik var, bugungi kunda dahriyligi bor. Bugungi kunda dahriyligi beyuz dahriylik. Kechagina aytayotgan narsasini bugun inkor qilib yangisini gapiryapti. Kecha shu dahriylar dunyo abadiydir, dunyoning boshi yo'q, oxiri yo'q deyishgan edi. Imom G'azoliy bundan 800 yil, 900 yil atrofida avval Imom G'azoliy aytganlarki, dunyoning avvali bo'lmasa, bugungi qanaqa yetib keldik deganlar. Ya'ni abadiylik degan tushuncha uchun o'zgarmas bir joy kerak. O'zgarmaslik kerak. Zamon makon degan narsa bo'lmaslik kerak. O'zgarmas narsa bor joyda abadiylik bo'ladi.
o'zgarmas narsa yo'qligi uchun, mana dunyoda hamma narsa o'zgaryapti. Nima uchun? Vaqt bor. Vaqt mana bugungi kunda 2017-yilmi? Miloddan oldin deydi. Ya'ni tug'ilishdan oldin nechi milliard yil deydi odamlarni ba'zi bugungi gaplarida. O'sha milliard sanoq yilni boshi bo'lmasa, u sanoq bugunga yetib kela olmaydi. Sanoq borki, boshlanishi borki bugunga yetib kelgan. Deydi bu o'sha tasalsulni ibtoli uchun, tasalsul dunyoni azaliy, abadiy deganlarni botil qilish uchun, gaplaringlar botil bu, falsafa ma'nosida ham degish uchun bizni ulamolarimiz raddiya berishgan. Endi kecha o'shaga, kechagina shu gapni gapirib turgan nomussiz dahriy ta'limoti bugun endi dunyoni boshi bor, biz kashf qildik. Nima emish? Big Bang teoriyasi emish. Big Bang teoriyasini kashf qilishganimizda dunyoni boshlanishi bor. Mana biz kashf qildik deydi. Ey uyatsiz dahriylar, kecha dunyo abadiy deb turotinglar. Musulmonlarni dunyoni abadiy bo'lishi mumkin emas, tasalsul botildir, dunyoni Alloh yaratgan degan gapini inkor qilib dunyo abadiy deyatuvdinglar. Endi Big Bang gipotezasi chiqdi yaqinda. Big Bang bu ingilizcha so'z katta portlash degani. Katta portlash bilan bu koinot paydo bo'lgan degan hozir yangi gipoteza chiqqan. Buni inkor qiladigan boshqa gipoteza yo'qligi uchun bu hozir maydonda. Uni qanday topishgan desa, mikroskoplar bilan koinotni kuzatishgan. Shu kuzatishlar natijasida koinotning kengayib borayotganligini isbotlashdi. Raqamlar bor. Koinotni kuzatib turgan yulduzlar hammasi bir-biridan qochyapti. Kengayib boryapti. Mana shu kengayib borishlikni orqaga aylantirib ko'rishdi, shuni tezligini hisoblab. Tezligini hisoblashdi, masalan, 1 sekundda qancha kengayibdi. Shuni orqaga qaytarsa 13 milliard 10.8 13.8 milliard avval bu koinot bancha borliq bitta ekanligi yuzaga kelib chiqdi. O bitta narsa qattiq portlash va natijasida bir-biridan ajraganligi isbotlandi. Chunki har bitta koinotda bir-birining moddasi bor. Oyda temir moddasi bor, yerda temir moddasi bor, quyoshda temir moddasi bor, Marsda temir moddasi bor. Bu bitta joyda bo'lgan hammasi. Misol deyapman men. Hammasida uglovod bor, hammasida nimadir moddalar bor, misol uchun. Ba'zi moddalarda adashgan bo'lishi mumkin, lekin shu. Lekin temir moddasi yerni jinsi emas. Temir moddasi osmondagi qaysidir koinotning jinsi. U o'sha ajrashgan paytda temir moddasi yerda qolgan yoki keyinchalik yoqqan, yog'ib tushgan. Qiziqligi 1400 yil oldin Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda koinot yerlarini tadbirini zikr qilganda va inna la musiun degan. Albatta biz koinotlarni kengaytirguvchimiz degan. Qur'onda oyat Zariyat surasida. Osmon koinotni kengaytirguvchimiz la musiun, musiun bu ismi fa'il deyiladi. Ismi fa'ilning ma'nosi, ya'ni bir ishni qiluvchi, qiluvchining ma'nosi doimiylikka ifoda qiladi. Doim kengaytirib turibmiz degan ma'noni beradi. Fa fataqna huma deyapti Qur'oni Karimda Alloh taolo. Biz hamma narsani, yer osmonlarni bitishgan holda yaratdik va ularni fafataqna. Fafataqna qof bilan, fafatahna emas. Fafataqna qof bilan. Fataqa kalimasi portlash ma'nosini bildiradi. Bum desa fataq bo'ladi arablarda. Portlash. Katta portlash deb bugun nomlashyapti Qur'oni Karimda. Biz yer yuzini, koinotni, borliqni portlatib yaratdik deyapti Alloh taolo. Mana bu haqiqatlar islomning ne kadar ilahi talimat ekanligini ortaya koyadı. Bunu inkarını kılış imkanı yok. İnsan koldan kemi yaptı. Bugünkü dahriler her cahide kuzunuz şüphası yakşı bilin ki, Müslüman ümmet sıfatı yakşı bilin ki, o hayiller Müslümanlarının avvaldan 1400 yıl oldun aytip geliyetken narsalarını keçe katta portlaş hipotezesi çıkan denkin biz ayet yapımız deyip bir hayal kılışı yaptı. Bekorlar aytibdi. Bu gapni biz 1400 yildan beri aytib kelyapmiz. Dunyoning boshi bor, abadiylik mumkin emas. Abadiylik faqat Allohga xos. Dunyoning boshi bor, yaratilishi bor. Boshi bor bo'lgan narsaning oxiri ham bo'ladi. Demak, tarixni o'rganar ekanmiz, vaqt mavzusida. Vaqt ma'nosida dunyoning boshlanishini bildik. Alloh taolo yaratgan va
o'sha avval suvni yaratib, suvdan keyin rixni yaratib, keyin g'omamni yaratib va shu narsalarni manhalasi bilan o'zining maqomida yaratib, suv ustida kurs arshini yaratib, ana undan keyin yer osmonlarni yaratib, ularda sharoitlarni muhayyo qilib, keyin insonni yaratdi. Insonni yaratganda inson masalan bir joyga kelgan paytda haliga shu joyda dahriylarni evolyutsiya nazariyasi bo'yicha gaplarining botil ekanligini aytish mumkin. Inson evolyutsiya nazariyasi bo'yicha evolyutsion reaksiyaga uchrab, ya'ni borliqqa moslashib million yil, milliard yilda inson bo'ldi deydi. Va buni barchasi tasodiflar asosiga qurmoqchi bo'ladi. Tasodiflar. Tasodiflarni matematikada ikki xil formulasi bor. Birincisi ehtimollar nazariyasining klassik formulasi bor. İkincisi ehtimollar nazariyasining murakkab formulasi bor. O'sha klassik formulaga ko'ra bitta ehtimol ikkinchi marta takrorlanmaganda barcha sonlar o'z reaksiyasini bajarganda ehtimollar nazariyasi klassikasi, klassik nazariya deyiladi. Murakkab nazariyada u aql bilan ishlamaydi. Bitta formula qaytadan yana 10 marta qaytalab qolishi mumkin. Bunaqada umuman kengayib ketadi. Shuni hisobini ko'rsangiz, insonni evolyutsion nazariya bo'yicha dunyoga o'sha suvdan chiqib, mana dahriylar ham o'sha fizik, biologik izlanishlar bo'yicha suvdan yaratilganligini inkor qila olmaydi. Ular ham o'sha evolyutsiyani suvdan boshlangan deb olib keyin nimaymiş kurt qumursqalar asta-asta o'rganib, o'zgarib milliardlab formulalar bilan odam bo'ldi deydi. Lekin odamdagi oddiy miya formulalarini agar ehtimollar nazariyasiga qo'yib paydo bo'lishini hisoblasangiz, 100 milliard yilda ham bu miya paydo bo'lmaydi. Ehtimollar nazariyasi bilan. Miyadagi har bir nuqta o'z o'rniga kelish uchun 100 milliard yil yetmaydi. Ha, dunyoni yaralganini 13,5 milliard yil deb turibdi o'zi. 13,8 milliard yil deb turibdi. Demak, dunyo bo'lmasdan oldin inson evolyutsiya nazariyasiga bo'yicha kelgan bo'lish kerak bo'lib qoladi. Mana dahriylarning mantiqsizligi va qayoqqa kirolmay qolganligini isboti. Lekin qiziqligi o'sha Anthony Flew degan dahriylarni 20-asrning oxirlarida xudo bor ekan deb kitob yozgan dahriylarni kattalardan biri. Uni shogirdlaridan birisi Dawkins. Dawkins aytadiki, dunyoning boshlanishi bo'lishi kerak. Lekin uni o'zga sayyoralardagi o'ta kuchli texnologiyadagi mahluqlar kelib yerni yaratgan. Yerda insoniyatni formula bilan, DNK bilan qo'ygan deydi. Alloh yaratgan deya olmaydi. Dawkins, o'qib ko'ringlar shuni asarlarini zarur bo'lsa. Bo'lmasa aslida vaqt o'tkazmaganingiz ma'qul. O'qib ko'rdik biz ba'zi izlanishlarda. Shunaqangi aljiraydi. Alloh yaratgan deyishi o'rniga Alloh degan narsa zot yo'q-u, boshqa sayyoralardan kelib yer yuzida hayot tashab ketishgan deydi. Mana shunaqangi safsatalarga qarshi islomning qanaqadir teran, oydin bir ilmiy asosga ega ekanligini mana tarix mobaynida ko'ryapmiz. Ya'ni tarixni o'rganish mobaynida. Mantiqiy asosda o'tursangiz, mana shu mavzuni gaplashaman desangiz, men hali ko'rganim yo'q bir dahriy kelib o'tirib gaplasha olganligini. Orqadan yozadi, hech narsa yo'q. Bitta savol yoki bitta javob bilan ularning mantiqsizligini ko'rasiz. Ko'pchilik o'qigan, o'qimaganlar bo'lsa, yangi bir qiziq bo'lsin suhbatimizga rang bersin deb aytayin. Abdulloh Karimov degan Abdullah. Oxirida hesi yo'q. Abdullah Karimov degan bir dahriy bo'lardi. Yo'qolib qoldi, bilmaymiz qayerda yuribdi. Shu Wikipediyani o'zbekcha adminlardan, o'zbekcha Wikipediyani adminlardan biri edi. Dahriy bola edi. Shu bola menga shaxsan o'zimga yozib, islom dinidan voz keching. Bular cho'pchak, ertak dedi, men bilan bahslashib ketib qoldi. Men aytdim, adresda adashib qoldingiz. Keling, islomni bitta narsasini xato ekanligini topsangiz, qoyil qolasiz, butun dunyoni siz o'zgartirib olasiz. Deb shu bahslarning ichida Abdulla Karim menga savol berdi. Aytdiki, qush nima asosda, nima qonun asosida uchadi dedi. Men unga aytdim, Alloh yaratgan qonun asosida uchadi. Qur'oni Karimda Taborak surasida bor. Biz qushlarni deydi Alloh taolo qanotlarini yig'ib olsalar ham, qanotlarini yoyib olsalar ham osmonda kim ushlab turadi? Alloh ushlab turadi uni. Degan oyat bor. Shu Alloh o'zining qonuniyatlari bilan ushlab turadi degan oyat.
kuş nima asosida uchadi dedi, men Alloh yaratgan qonuniyat asosida uchadi dedim. Desam yo'q deyapti. Ha nima asosida uchadi desam, Arximed qonuni asosida uchadi deydi. Kim aytdim? Arximeddan oldingi qushlar uchmaganmi? Dedim bu juda ham qiziq suhbat bo'ldi. Bu suhbat shokizm degan janrimiz bor. Shunda hozirda birinchi reytingda birinchi o'rinda turibdi. Abdulla Karimdan javob kutyapmiz. Arximeddan oldingi qushlarni nima asosda uchganlarini bir so'rab, hali ham javob ola olmayapmiz. Shunga o'xshagan narsa. Ya'ni insonning evolyutsiya nazariyasi bo'yicha dunyoga kelganligini tarafini olaman degan odam bugungi kunda o'zi hamma tan olib turgan gipotezalardan biri Big Bangdan oldin inson bo'lgan deyish kerak. Shu mantiqsizlik shu. Qiz onamni men tuqqanman degan bilan bir xil. Mana dahriylarning mantiqsizlik chuquriga tushganligi shu. O'zini onasini qiz tug'a olmaydi, u ziddiyat u. Alloh yaratgan mana bizni aqidamizga ko'ra unaqa muzabzablik yo'q, yo na u yoqlik, na bu yoqlik emasmiz. Alloh yaratgan deymiz, bo'ldi. Nimani yaratganligini aqidamizga ko'ra, iymonimizga ko'ra, ilmiy asosga ko'ra bilamiz. Alloh taolo eng ilk avval suvni yaratgan va manxalalarda arsh kursisini yaratgan, keyin osmonlarni yerni yaratgan, ana undan keyin Odam alayhissalomni yaratgan. Odam alayhissalomdan hammamizni onamiz bo'lgan Mama Havoni yaratgan. Ana undan keyin farzandlar dunyoga kelgan, farzandlardan har safar qo'sh dunyoga kelishgan, ya'ni bir qiz bir o'g'il farzand ko'rishardi. Keyin boshqa inson yo'q o'zi. Boshqa insoniyat yo'q. Boshqa insoniyat bo'lmagandan keyin barcha inson hammamiz bitta ota-onadan kelayotganimiz uchun shu insoniyatni o'rtasidagi nikoh aloqalarida qarindoshlik rishtalarini uzoqroq qilib o'sha davrda Odam alayhissalom shariatiga ko'ra nikohlashgan. Avvalgi tug'ilgan bola bilan keyingi tug'ilgan qizni nikohlangan. Uzoq qarindoshlik. Bu Allohning qonuniyati bo'lganligi uchun o'sha davrning qonuniyatida bor, zaruriy holatlarga ko'ra shu tartibda insoniyat tarqagan. Alloh taolo odamga barakot berdi va bu insoniyat bugungi kunga kelib hozir yer yuzida 7 milliard atrofida inson. Barchasi bitta odamdan tarqagan. Bitta odamdan va odamdan tarqagan, havodan tarqagan. Bu mana islom aqidasining tarixi. 1400 yildan buni bu aqidani aytib kelyapmiz. Bunga qarshi gapirayotganlarning barchasi bir gapirib bir yo'q bo'lib, bir gapirib bir yo'q bo'lib, bir gapirib bir go'rga kiryapti. Boshqa ishi yo'q. Bundan keyin ham shu. Islomga mana shu aqidaga, shu tushunchaga qarshi hali maymundan bo'lganmiz deb ko'rdi, hali lichinkadan bo'lganmiz deb ko'rdi, hali otamiz bobomiz aytgan yoki darin bizga aytgan turlar tanlanish orqali bo'ldi, keldi, ketdi dedi. Yo'q. Asosi yo'q gaplar. Odam mana o'sha Anthony Flew degan dahriylarning eng kattalaridan bittasi aytadi. Mantiqda shunaqangi qoida bor. Falsifikatsion test deydi ular. Ya'ni bir narsaning xato ekanligini taxmin qilib oladi. Bu o'sha mantiqdagi gaplardan biri. Mantiq aytadiki, bu xato deydi va shu xatoning orqasidan xatoligini isbotlashga kirib isbotlasa xato deydi. Isbotlay olmasa haq deydi. Shuni DNK sohasiga kirgan Anthony Flew aytadiki, men DNKni yangi kashf bo'lgan paytida xato ekanligini, bu tasodif to'g'risida dunyoga kelganligini isbotlash uchun urindim va buning xato emasligini, albatta bitta reja asosida dunyoga nazorat qilib turganligini tan olmasdan ilojim yo'q. Chunki ehtimollar nazariyasi bunga kuch yetmaydi degan. Dedi, tan oldi. Yana qiziq narsa, mana odam yaratilishda ona qornida turganda bolaga og'iz kerak emas. Burun kerak emas. Ko'z kerak emas. Quloq kerak emas. Oshqozon umuman kerak emas. Tish umuman kerak emas. Nima uchun? Ona qornida yotgan bolaning ozuqasi kindigidan bo'ladi. Kindigidan ozuqalanayotgan bola o'pka shakllanishligi, burun, ko'z, og'iz, quloq shakllanishligi u kelajakdagi yangi muhitga tushganda kerak bo'ladigan a'zolarni shakllanishidan darak. Bu aql bilan bo'lmasa qanaqa tasodif bo'lishi mumkin? Tasodiflar qanaqa qilib ona qornidagi bolaga o'pka shakllanishi mumkin? Kelajakda senga kislorodlik muhit bor,
sen hazır tasadüfler asası da şu kislorodga tayyorgarlik qilib tur deyish mantiqsizlik bu. Oddiy jumlalar bilan dahriylarni chiritib islom yo'qqa chiqardi. Ya'ni islom bularni abjag'in chiqarib qo'ydi. Buni hozirgi kunda dahriylar siz bizga hamma yo'lda dahriy undomda desa ishonmang. Hammasi qiynalib yuribdi. Dahriylarni dahriyligi samolyotda bitta silkinish bo'lguncha deydi ustidan kulib ularni. Samolyotda bitta silkinsa hammasi Alloh Alloh deb yuboradi. Bu bor haqiqatlardan. Va Alloh subhanahu va taolo har bir mavjudotni yaratishlik bilan birga va uni tadbirini ham qiladi. Alloh taolo kulli yawmin huwa fi sha'n. Alloh taolo har kuni ishda. Har kuni, har daqiqa, har soniya, har soniyani milliondan birida bo'lsa ham Alloh taolo dam olmaydi. Shularga ko'ra mana Odam alayhissalomning tarixini, yaratilishini qisman nuqta-nuqtalarini aytib keldik. Endi Odam alayhissalomdan to Muhammad alayhissalomgacha bo'lgan tarix, payg'ambarlik risolati, insonning nima uchun dunyoga kelganligi, insondan nima qasd qilinganligi to'g'risidagi mavzularga Alloh nasib qilsa, kelasi suhbatda to'xtalamiz. Endi oyatlar, hadislar, bu hozir aytib o'tganim marhalalar zikr qildik-ku, oldin suv yaralgan boshqa-boshqa deb Odam alayhissalomgacha bo'lgan marhalalarni har birta aytgan gapimning orqasida oyat, hadislar bor. Buni ilmiy kitoblarda nasib bo'lsa kelajaklarda yozarmiz yoki tilni bilganlar bo'lsa boshqa tillarda bo'lsa ham islom ma'lumotlariga, islom manbalariga ko'ra bu narsalar asosiy ravishda payg'ambar alayhissalomning muborak zabonlaridan chiqqan. Oyatlar, hadislar orqali aytilgan. Har bittasini shu manhalalarni dalillari mavjud. Inshaalloh mana yaratilish to'g'risidagi muqaddimadan keyin kichkina kirish qildik. Va bu kichkina kirishda dahriylarning botil ekanligini, ularning tushunchalari va aytayotgan gaplari asossiz ekanligini islomiy ba'zi tushunchalar bilan ishora qildik va biz ishonishimiz kerak bo'lgan narsalarni inshaalloh robbil alamin sekin-asta zikr qildik. Endi kelajakda mana Odam alayhissalomdan keyin payg'ambarlar qissalari, ya'ni payg'ambarlarning vazifalari to'g'risida Muhammad alayhissalomgacha bo'lgan jarayonlarni inshaalloh o'rganamiz. Yana shu yerda qaytarib aytamiz. Million yil avvalgi odam, milliard yil falon narsa degan odamlarning 100% hammasini jinni e'tibor qilaveringlar. Ularda aql joyida emas. Chunki bu sonlar sizni bizni chalkashtirish uchun aytilgan sonlardan biri. Shaxsan o'zim guvoh bo'lgan, ya'ni men o'zim ko'rmaganman, shaxsan guvoh bo'lgan odamdan eshitgan gaplardan biri o'sha arxeologik qazilmalarda katta hozir nomini aytsam, odamning nomiga shaniga bir narsa bo'lmasin. Qazilma ishlarida bir suyagini topishadi. Suyagini topib, bu qancha bo'lgan ekan? 1000 yillik suyak bo'lsa kerak bu. Desa, o'sha falon kandidat yoki doktorlik yoki akademik katta-katta unvonlarga ega bo'lgan arxeologik olimlardan bittalari suyagini qani menga berchi? Ko'rib, atrofiga aylantirib ko'rib, ha bunga 5000 yil bo'lgan. Deb qog'ozga yozib, ilmiy haqiqat Wikipediyaga qo'yib qo'yildi. O'tirgan joyda suyagini qarab 5000 yil bo'ldi deb o'rayapti. Qattan biladi uni. O'shanga 1 million yil, 10 million yilda, 30 million, 400 million yil deyotganlar hammasi jinni odamlar. Tomi joyida emas. Sizni aldayapti yoki aldamoqchi. O'zi ishondi-yu, sizni ishontirmoqchi. Yana qiziq, nimaga oyatdan dalil keltirasan deydi. Ha, sen Wikipediyadan dalil keltiryapsanmi? Wikipediyaga sen uxlab yotganingda men tahrir qilib o'zgartirib qo'yishim mumkin. O'shanga tekshirib bergan. Wikipediya ilmiy asosli doktorlik ishlariga qabul qilinmaydi. Siz doktorlik ishini yozing yoki magistrlik ishini yozing, oddiy kurs ishini yozingda Wikipediyadan dalil keltirib qo'ying, 100-100 ga otadi sizni o'sha o'qituvchingiz. Wikipediya dalil bo'la olmaydi. Manba sifatida nimandir o'rganishingiz mumkin, lekin uning uchun sizda manba bo'lish kerak orqasida. O'sha manbaga ko'ra solishtirishingiz mumkin. Lekin hech narsa yo'q, Wikipediya ilohiy kitob bo'lardik. Bechoralar, Alloh taolo isloq qilsin, insof bersin. Demak, bugungi suhbatimizni inshaalloh shu yerda to'xtatamiz. Alloh nasib qilsa kelajakda yangi suhbatimizni mana hozir mundarijasini taxminan belgilab oldik. Keyin nasib bo'lsa payg'ambar alayhissalomni o'zini
zotlari to'g'risida, keyin sekin sahobalar, keyin ulamolar, tobiyindan taba tobiylar va Alloh nasib qilsa duo qilinglar. Bugungi kungacha bo'lgan tarixni shunaqangi bir suhbat tarzida o'tkazmoqchimiz. Sizlarning duoyilarga muhtojmiz. Yaxshilarni duolarini ijobatidan umidvormiz. Inshaalloh kelajakda bu suhbatlarni davom ettiramiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.